Sochlar qish faslidan ko'ra yozda tezroq o'sar ekan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, organizmdagi magniy yetishmasligi uyqusizlikni keltirib chiqarishi mumkin ekan. Uning yetishmasligi asabiylashishni ham keltirar ekan. Inson oshqozoni tug'ilgandan keyin 3-chi yilda to'liq shakllanib bo'lar ekan. Qarish jarayonini gerontologiya fani o'rganadi. Ilk bor bu yo'nalish 1957 yilda Leningradda tashkil qilingan ekan. Tibbiyot olamiga doir ana shunday qiziqarli ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, Medo.uz'ning ijtimoiy tarmog'ini kuzatib boring.